do you buy, Rana? Flower place. Now, what kind of products do you buy? I buy food market. In the market? In the Which market, food? food market. Each vegetables and for cooking. Nima deydi? Anaqa mahsulotlar nima deydi? Da, you can aytsangiz bo'ladi. Nomlarini bilmasangiz aytsangiz, Nargiz aytadi inglizchasini. Mahsulotlar degani nima deyiladi? Misol uchun ovqat tayyorlash uchun mahsulotlar oldim degani. Mahsulotlar nima edi? Products. Oh, Products. products. For cooking products. Assalamu alaikum. Vegetables and fruit. After sotib olgandan keyin nima deyilardi? After you buy? After you buy nima bo'ladi? Playgroundga bordik. You went to the playground, or you could say I went to the playground. Nima? After I buy, I went to the playground. After buy, I going playground. Yes, it would be after I buy the vegetables. Vegetables organam kin. I go to the playground. Playground the boraman. Shunday bo'ladi. I go playground. What kind of vegetables did you buy? Qaysi vegetables? What kind of vegetables did you buy? Qaysi vegetables oldingiz? I buy cucumber, carrot, and nima deydi anaqani? Hozir anaqa greens and tomato. Anaqa nima deydi? Go'zal yordam beravering. Bolgarskiylar. Pears. Bell pepper deydi bizga. Bell pepper, yeah. Pepper. More products uyga kerak bo'ladigan anaqa needs home. Xo'p, yaxshi. Endi 8:04 bo'ldi. Boshlanamiz. Hech kim yana kirsa late kiraveradi. Yana gaplashishni practice qilamiz, mashq qilamiz. Birinchi darsni o'tamiz, shundan keyin yana gaplashamiz. Endi kechga qilganimizda voy vazifa berdim sizlarga. Shuni qildilarizmi? 3 ta jumla yozish kerak edi. Endi Telegram kanalim ochilgan. Xohlasalar shunga savollaringizni yozsalaringiz bo'ladi. Amakasidan tashlasalar bo'ladi keyingi safar. Xo'p, bo'ladi. Go'zal man bu safar anaqa uzr bahorga o'xshab qoldi. Mazam bo'lmadi. Bu hafta ismaladim deb o'shanga vaqtim bo'lmadi. Kechiringlar meni. Yo, vaqtingiz bo'lmasa qilishingiz kerak emas, lekin vaqtingiz bor bo'lsa yaxshi bo'ladi qilganingiz. Lekin men o'zim shug'ullanyapman, lekin anaqa ishiga qaragani, u bilan shug'ullangan vaqtim bo'lmadi-da. Eshitib yurdim ishimni qilib turgan holatda. Yo, it's fine. Endi yana bu vazifa bersam, shuni qilsangiz, you can make up for it. Yaxshi, to'g'ri bo'ladi. Zo'r endi bu safarga. Endi o'tamiz yana. Shu qilmaganimiz shu vocabulary, so'zlar o'rganish. Shu so'zlar o'rgansangiz, yaxshiroq gaplashasiz.
Shu so'zlarni yozib olsangiz, keyin o'zingiz qarab yana mashq qilsangiz gapirganingizda, shu so'zlar memoriesga turadi. Shuning uchun bularni daftaringiz bor bo'lsa yozsangiz yaxshi bo'ladi. Yo picture Yozish shart. qilsangiz, shuni ham qila olasiz. Endi Qancha so'z yodlasalar so'z boyliklaringiz oshadi-da, gaplashishga, muloqot qilishga osonroq bo'ladi. Endi bu so'zlar ertalab so'zlarga ishlatadi. Daily routine deymiz inglizchada. Endi o'qiyman hammasini. Yana odam keldi. Aslom Nilufar, yaxshimisiz? Zo'r, yaxshimisan Nargiz? Yaxshiman, rahmat. Endi hozir ko'p qilmadik, lekin so'zlar o'tamiz hozir. Ertalab so'zlar, inglizchada daily routine deymiz. Shuni birinchi qilamiz. So, o'qiyman hammasini ingliz tilida. Keyin qaraysiz, o'zbekchada yozib olganman atrofida. O'qisiz, yo tushunmasangiz bir narsasini. Aytdim. Daftaringizga yozsangiz yaxshi bo'ladi, yo picture qilsangiz, rasmga tushirsangiz, shuni ham ishlaydi. So, birinchisi wake up degani uyg'onish, wake up. Kimdir siz uyg'onsiz, uxlab uyg'onsiz, shunday wake up, I woke up deymiz, yo wake up shu so'z. Keyin ikkinchisi get up. Wake up they similar, like lekin get up degani turish. Ikkovini aytsangiz bo'ladi. I get up, I got up, I woke up, shu narsalar. Keyin wash degani yuvish. Sizni idish tovoqni yuvsangiz, wash deymiz. I wash the dishes bo'ladi. Shu yuvish degani. Keyin yana brush teeth shu yerda bo'ladi. Brush teeth degani tishingizni yuvsangiz. Biz jumlada ishlatsangiz, I brushed my teeth deysiz, yo shu o'tadi. Keyin yana take a shower yozganman. Take a shower degani cho'milasiz. Yo shower qilib bo'lgansiz bo'lsangiz, I took a shower or I will take a shower deysiz. Keyin yana get dressed qo'yganman, kiyinish. Keyin eat qo'yganman, ovqat yeyish, drink ichish, keyin home oy. Qiyin so'zlar emas, lekin bilsangiz yaxshi bo'ladi. O'zimiz gaplashganimizda osonroq bo'ladi. So'zlar topolmasangiz ko'p savol so'rayman sizlarga, nima qildingiz deb. Shular qilgan bo'lsangiz, shuni ayta olasiz. Keyin o'tsam bo'ladimi yo kimdir yozish kerakmi yo savolingiz bormi? O'tiring. Nargiz. Endi yana so'zlar, lekin bu so'zlar o'yga ishlatiladi. Deganim birinchisi aytibdi cook. Cook degani bir narsani pishirsangiz. I cooked today desangiz. Clean degani tozalasangiz. For example, or misol bersam, I cleaned my laundry or I cleaned my clothes. Meni kiyimimni tozaladim yo yuvdim, shu narsada. Keyin yana uchinchisi sweep degani supurish. Jumlada qo'ysangiz, I swept my yard. Meni hovlimni supurdim. Keyin yana mop qo'yganman, polni artish. Mop degani inglizchada jumla qo'ysangiz, I mopped the floor. Men polni artdim, poled floor, shu narsada. Keyin yana wash, tozalashday, lekin wash yuvasiz. Dishes, clothes. Keyin yana fix bor, sozlash. Men sizga so'rasam, siz bugun nima qildingiz? Keyin siz stolni sozlasangiz yo bir narsa shuni aytasiz. Today I fixed. Nima sozlaganingiz bo'lsa. Keyin open, close degani, open degani ochiq, close degani yopish. Open, I open the door. Men do'rni ochsam, men do'rni close qilsam. Eshikni shu so'zdan mendan ketdi. Keyin sit degani o'tirish, rest degani dam olish. Shu jumlada qo'ysam savol bersam maylimi? Uzr bo'lsin. Mana sweep o'qiladimi-ki, swept oxirida t qo'shiladimi? Mopda ham t'ni qo'shib aytgandek bo'ldingiz-da.
Ha, shu mopped-da t qo'ymaysiz, d qo'yasiz, keyin faqat ishlatasiz qilib bo'lgan ish bo'lsa. Siz mop qilib bo'lsangiz, I mopped deysiz, M-O-P-P-E-D bo'ladi, M-O-P-P-E-D. Mop. Lekin hali qilmasangiz, I will mop deysiz, edni qo'shmaysiz. Keyin shuni yana o'tamiz. Keyin sweepni t qo'shiladi, d qo'shilmaydi. S-W-E-P-T, swept. Shu O'tgan zamonda bizda hozirgi zamon bo'lsa shunga qarab qo'shiladi. O'sha talaffuzlarda boshqacha ketgan. O'zgaradi shunda. O'zgardimi? Rahmat, Nargiz. rahmat savolingiz uchun. Boshqa savol yo'qmi yo yana o'taman? Kimdir yozish kerakmi? Get out. Okay, o'tiraman. Endi bu so'zlar siz maktabga ishlatsangiz bo'ladi. Misollar shu yerga qo'yganman. Learn degani o'rganish. I will learn today desangiz yo I learned today. Men o'rgan bo'ldim. Yo men o'rganaman shu narsada. Keyin read yo read bo'ladi. Ikkovini ishlata olasiz, lekin boshqa narsaga ishlatish kerak. O'qish degani. Today I will read desangiz bo'ladi. Siz bugun o'qiysiz. Keyin yana I read today ni qila olasiz. Men bugun o'qib bo'ldim. Read, read shu narsalarda, lekin read present yo hozir bo'ladi. Read qilib bo'lgansiz deb bo'ladi. O'qib bo'lgansiz. Keyin write degani yozish. Today I will write desangiz, bugun men yozaman desangiz, siz hozir siz qilmoqchisiz yo hozir qilasiz. Keyin I wrote desangiz, shu yozib bo'lgansiz. I wrote. Keyin listenni eshitish. I will listen or I am listening desangiz, I am listening siz hozir eshityapsiz meni. Yo I will listen siz eshitmoqchisiz. I listen degani siz eshitib bo'ldingiz. Endi yana speak o'tamiz. Speak degani gapirish. I spoke degani speaked bo'lmaydi bu. I spoke degani siz gapirib bo'ldingiz. Lekin I will speak degani siz gapirmoqchisiz yo gapirasiz endi. Ask degani so'rash, savol so'rash. I asked degani ed qo'shiladi. I asked siz savol so'rab berdingiz. Yo I will ask degani siz savol so'ramoqchisiz. Yo hali so'ramagansiz. Endi answer degani javob berish. I will answer you degani siz men sizga javob beraman degani. Ed qo'shiladi. I answered. Ed qo'shsangiz I answered bo'ladi. Men sizga javob berdim. Keyin explain the tushuntirish. Yana shunday ed qo'shsangiz explained degani tushuntirib bo'ldi. Yo will qo'shsangiz big in the front atrofida I will explain degani siz hozir tushuntirasiz or hali tushuntirmagansiz lekin endi tushuntirasiz. Shunday narsa. Bu so'zlarda savol yo'qmi? Yo hech kim yozish kerakmasmi? Bilan gapda anaqa ko'p mashq qilib qilsak bo'lar ekan, nima deydi? Talaffuzni qaytalab tekshirsak bo'lar ekan. Spoke, speak anaqa o'zimizga mashq ko'proq qilsak tezroq o'rganar ekanmiz. Ha, shu ko'proq mashq qo'shganman, lekin hali birinchi bu so'zlar nima deganini birinchi tushuntirmoqchiman, lekin to'g'risiz. Shuni qo'shaman yana. Siz talaffuzingiz zo'r chiqyapti-da, o'shanga havosim keldi. Ha, rahmat. Men Amerikada nima edi? Tug'ilmadim, lekin shu yerda ko'p yashaganman. Shuning uchun meni o'zbekcham sizga yomon eshitilsangiz, I've only just been learning. Hozirgacha gapiryapman. Rahmat ekan. Keyin endi tenselarga o'tamiz. Grammar in the English tilda grammar deganimiz, grammatikada tenselar bor. Shu tense bor, present tense bor, past tense bor, keyin future. Shularni hozir o'tamiz. Endi present tense degani hozir deydi. Nima qilganingiz bo'lsa, hozir qilyapti.
Shu yerda misol qo'ydim. I eat lunch degani siz hozir ovqat yeyapsiz. I eat lunch hozir. Keyin yana misol. She reads a book. U kitob o'qiyapti. Reads degani hozir o'qiyapti shu kitobni. So the right now bo'lsa nargis ing qo'shib aytadimi? Yaxshi savol. Thank you for asking. So ing qo'shiladi, lekin bunda qo'shilsa noto'g'ri bo'ladi. Misol bersam, aytsangiz I am eating lunch degansiz, men ovqatni yeyapman. Shunday shu to'g'ri bo'ladi. I am qo'shish kerak. I am eating lunch. Ing ni eatdan qo'shilasiz. Keyin shu ham ing ni read ni qo'shsangiz is qo'yiladi. She is reading a book. Lekin she bo'lmay I bo'lsa I am reading a book bo'ladi. Shuni ko'proq mashq qilamiz. Boshqa savol yo'qmi? Yaxshi savol edi o'sha. Okay, yana o'taman. Endi yana past tense bor. Past tense degani before bir narsani qilib bo'lgansiz. Shu yerda misol qo'yganman. I ate lunch degani men ovqat yeb bo'ldim. Eat bo'lmaydi. Eat degani siz hozir ovqat yeyapsiz, lekin ate debdi shu qilib bo'lgansiz, ovqat yeb bo'lgansiz. Keyin yana misol debdi. She read a book. Read bo'lmaydi, she read bo'ladi. She read bo'lsa as qo'shilishi kerak. She reads a book. Lekin as yo'q, shuning uchun read bo'ladi. She read a book. U kitobni o'qidi. Talaffuzda qizilga yaqin red bo'ldimi shunda? Eshitmadim. Red deganda qizilga yaqin talaffuzda bo'ldimi? Qizilni bilganman, shunimi? Shuni deyapsizmi? Yo'q. Hozirda rang qizil bo'ladi-yu, red bo'ladi-yu, qizil ham. O'shaqa talaffuz qilinadimi? Talaffuzini farqlab bering shuni. Ha, shu ikkitasi bor. Read degani, keyin read degani. Aytganim, she read degani, she read a book degani kitobni o'qib bo'ldi. Read, shu pastdan, before, qilib bo'lgan. Lekin she reads a book, s qo'yiladi. She reads a book degani hozir qilyapti. Hozir kitob o'qiyapti. Shundizmi yo? Hozir uni aytmadilar. Red color borku, qizil rang bo'lib. O'sha bilan talaffuzi bir xil bo'ladimi? Red. Tushunmadim. Hozir tushundim. Rahmat. Red degani qizil, shu red. So'zni ma'nosiga qarab ajratib olasiz. Ikkovi bir xil. Lekin so'zlardan qarab shuni tushuntirish kerak. Keyin context degan narsa bor. Context degan narsa siz nima gapirganini eshitishingiz kerak. O ranglarni gapirsangiz red degani qizil bo'ladi. Shu oson. Lekin hozir ular kitob talaffuzi bir xilmi deb so'raman, lekin talaffuzi bir xilmi shu so'zlar? Ha, talaffuzi bir xil. Rahmat kattakon shuni so'radim. Lekin faqat talaffuzi bir xil bo'lganda redni before'ni ishlatsangiz. Reads bilan red bir xil narsa emas. Lekin red bilan red o'qib bo'lgandan keyin qizil red shular bir xil talaffuz. Gap tuzilgan vaqtda sentensga qarab o'zi bilan ajratib olasiz-da. Nima haqida gap ketayotganini. Shuni aytmoqchi edim, context degan narsa. Rahmat savolingiz uchun. Endi ikkitasini hozir o'tdik. Birinchisi past tense degani, keyin present tense degani. Endi future tense ni o'tamiz. Future tense degani ishlatasiz qachon bir narsa bo'lgan ishlatasiz. Yo kelajakda. Shu kelajakda. Keyin shu yerda misol qo'yganman. I will eat lunch. Shu birinchidan so'zlarni o'rgatganimda bu so'zlarni siz ed qo'shiladi, will ni ishlatsangiz dedim. Shuni hozir tushuntiraman.
Okay, endi misolga qarasangiz, I will eat lunch dedim. Hozir men ovqat yeyman deydi. Hali ovqat yemagan, hozir ovqat yemabdi, lekin yemoqchi, hozir yeydi, shu narsada. I will ishlatadi. Lekin will ni qo'shmasiz, faqat I eat lunch ni desiz, shu dapti hozir ovqat yeyapsiz. Keyin yana misol dapti. She will read a book. U hozir kitob o'qiydi. Hali o'qimabdi, hozir o'qimabdi, lekin o'qiydi. Lekin will ni qo'shmasiz, faqat she read a book desiz, u kitobni o'qib bo'ldi. She read a book, o'qib bo'ldi. Lekin read ni si qo'shsangiz, she reads a book, hozir kitobni o'qiyapti. Shundan boshqa savolingiz yo'qmi? Okay. Yo'q bo'lsa. Savol shakliga o'tadigan bo'lsa, will oldinga chiqadi-da, shunda to'g'rimi? Ha, hozir qilmoqchi bo'lsangiz yo hali qilmasiz, shu narsada will ishlatasiz, to'g'ri. Endi tushuntirganim ed qo'shilish shu yesterday degani tarjimasi hech kim biladimi? Men bilaman, lekin so'ramoqchiman. Yesterday degani. Yesterday, tomorrow shu narsalarni. Kecha to'g'ri, keyin tomorrowchi. Ertaga. To'g'ri. Shu kechani ishlatsangiz yo yesterday ed qo'shiladi. So'rasangiz nima uchun ed qo'shiladi? Yesterday degani qilib bo'lgan narsa. Qilib bo'lgan narsa kechga qilib bo'lgansiz. Shuning uchun ed qo'shiladi so'zga. Lekin tomorrow ni ko'rsangiz, ertaga degani, shu ertaga degani I will narsani qo'ysa, I will. Ertaga hali qilgansiz qilgan yo'qsiz. Shuning uchun ed emas, I will qo'shasiz. Endi I will clean my house tomorrow bo'ladi. To'g'ri. Lekin I cleaned my house yesterday degani men kecha uyimni tozalab bo'ldim. Endi shu yerda misol qo'ydim. I play, men o'ynadim. I played bo'ladi. O'ynab bo'ldim. Keyin yana shu yerda I watch qo'yganman. Ed qo'yasiz. I watched. Men bir narsani ko'rdim, bir narsani ko'rib bo'ldim. I study. Keyin ed qo'shsangiz, ye ko'rshida ko'rsangiz, yeni I'da ustida almashtirasiz. I studied bo'ladi. Men o'rgan bo'ldim. Keyin bu faqat pastga uchun, faqat yesterday o't bo'lgan narsaga uchun, faqat edini o't bo'lgan narsaga uchun. Endi present degani hozir bo'lgan narsani gapirsangiz, siz s qo'yiladi. S yo i bilan s. Endi shu yerda bu aytibdi, qo'ysangiz hozir bo'lgan narsa. Shu yerda misollar qo'yganman. I play degani I play degani he plays. U o'ynabdi hozir. U o'ynabdi hozir. Keyin I watch degani men ko'rabman. Keyin es ni qo'ysangiz, men hozir ko'rabman. Keyin yana I study, men I learn. I study, o'rganabdi. Keyin yana y ni almashtirib I qo'yasiz, es ni qo'yasiz. U o'qabdi. Hozir o'qabdi degani. Endi yana misollar bor shu yerga. I read degani s qo'yasiz. She reads degani hozir o'qabdi. Keyin yana I drink water qo'ygani s qo'ysangiz drinkni oldida he drinks water. U hozir ichabdi degani. Hammasi buni hozir ishlatiladi. Boshqa savol yo'qmi? Stopda
hozir bo'ladigan bo'lsa hammasiga ing qo'shiladimi? I'm drinking water, I'm eating my lunch, I'm eating my dinner, I'm cleaning my house. Hammasiga ing qo'shiladimi? Qo'shiladi Right now faqat bo'lsa. to'g'ri, lekin shu yerda am degan so'z yo'q. Am bo'lsa I am reading bo'ladi. She is reading. I am drinking. He is drinking. Shu Bu narsa bo'ladi. belgilanilsa ing ishlatilar ekan. Lekin Tushunishim. to'g'ri, lekin is am shu so'zlar yo'q. Shuning uchun I read, read shuning uchun sini qo'shiladi. S anaqaga qo'shilyapti. Nargiz menimcha bu yerda uchinchi shaxsgagina qo'yilyapti. He, she'ga qo'yilyapti. I'ga qo'yilmayapti-ku s. To'g'ri, shu ham shundan ishlatilasiz ham. To'g'ri, I plays, I watches, I studies bo'lmaydi-ku. Shu to'g'ri aytdingiz, rahmat. Uchinchi shaxsga. Endi mashq qilamiz. 1 minut beraman sizlarga. 1 minutdan sizlarga so'rayman, qaysi bo'ladi? 3 ta bor, 3 ta so'zlar hammasida. Hamma jumlada. Present, past, future'da. Shuni o'ziz tushunishingiz kerak, qaysini ishlatiladi. Keyin 1 minutdan so'rayman sizlarga. Shu o'qinglar. Bitta javob berib ketaversak-chi, Nargiz? Okay, that works. Okay, birinchisi debdi. Yesterday, I either woke up, will wake up. O'ziz tanlashingiz kerak. At 7 a.m. Kechga men 7da turdim. Qaysi so'z ishlatiladi? Yesterday I woke up at 7. Woke up. Noto'g'ri. Hozir Woke up. woke up to'g'ri. Yesterday ishlatiladi. Hozir tushuntiraman. Yesterday ishlatiladi. Yesterday, you're right. Yesterday bo'lgan narsa. Yesterday shuning uchun woke up ishlatiladi. Nilufar to'g'ri aytdingiz. Keyin ikkinchisi debdi. Every morning I got up, will get up at 6:30. Get up. Every morning I get up at 6:30. To'g'ri. O'ziz tushuntirmoqchimisiz nimaga to'g'ri? Chunki o'sha birinchi shakliga bo'lganda har kuni bajaradigan ish harakati bo'lgani uchun har kuni ertalab 6:30 da turadi. Shuning uchun ham get up bo'ladi. Got up bo'lsa u anaqa every morning ni olib tashlash kerak-da, yesterday qo'yish kerak edi. Kecha turgan bo'ladi unga. To'g'ri. Rahmat. Mayli. Tomorrow I will eat breakfast at home. To'g'ri. Will bo'ladi, chunki kelajakda tomorrow ertaga. To'g'ri. Yaxshi qildingiz. Endi to'rtni yesterday my mother cooked, will cook dinner. Kecha meni ayam kechga ovqat qiladi. Qaysi bo'ladi? Cooked. To'g'ri. Tushuntirmoqchimisiz shuni? Kecha qilingan bo'lgani uchun o'tgan zamon bo'lgani uchun. To'g'ri, shuning uchun ed qo'shiladi. Every day I brushed or will brush my teeth. Qaysi bo'ladi? Brush. To'g'ri. Hozir degan narsa hozir qilabdi, shuning uchun brush bo'ladi. Ertada bo'lsa, hozir bo'lmagan bo'lsa will brush bo'ladi. Qilib bo'lsangiz brush bo'ladi shu. Lekin shular yo'q, shuning uchun brush bo'ladi. Tomorrow doim odatlanib qolganda har doim o'sha ish harakatini har kuni bajaradi u. To'g'ri. Oltidabdi. Tomorrow I will take a shower early. Qaysi bo'ladi? Will take a shower early. Tomorrow I will take a shower early chunki future bo'lgani uchun. To'g'ri. Endi oxirgini Bahrom siz qilmoqchimisiz? Sizni hozir eshitganim yo'q-da.
yetti degani yesterday the students learned or will learn English. Shuni o'qimoqchimisiz? Bahrom? Hop, assalomu alaykum hammaga. Hop, yesterday the students learnedmi? To'g'ri, learned bo'ladi. Aytmoqchimisiz, tushuntirmoqchimisiz nimaga learned tanlaganingizni? Yesterday bo'lgan uchunda. Hop, Yesterday bo'lgan uchun to'g'ri. Shu bo'lgan narsa ed ni qo'shiladi. To'g'ri aytdingiz. Endi yana bir minut bering, bitta recording qildim, shuni bilan o'chiraman.